Do'lma tayyorlaymiz. Tok barglarini qishga qaysi usulda olib qo'yishim haqida aytib bermoqchiman. Boshqa videoyimda ham do'lma qilish retseptim bilan bo'lishgandim. Narigi videoyimda men qanaqa qilib bakalashkada saqlashni o'rgatgandim. Endi bu safar muzxonada qanaqa qilib saqlash bilan bo'lishmoqchiman. Молодой barglarimizni terib olamiz. Yaxshilab yuvib quritamiz. 10 ta 15 ta qilib to'rtburchak holatga keltirib buklab olamiz va kichkina paketlarga solib taxlab olamiz va ularni muzxonaga solib qo'yamiz. Muzxonada ancha paytgacha bemalol turadi, lekin bir marta muzdan eritganingizdan keyin ikkinchi marta ishlatib bo'lmaydi. Bu usulda sizlar ham saqlab ko'ringlar, juda ham qulay va joyi ham juda ham kam oladi. Tayyorlab ko'rishingizni maslahat beraman.